Assalomu alaykum. O'rtoqlar, sizlar bilan doktor Saidov. Bugun o'sha tizza og'riqlaridagi bitta holatni aytamiz. Ya'ni nimaga tizza og'rig'i kechasiga kuchayadi? Yo bo'lmasa qaysi holatlar kechasiga tizzada og'riq beradi? Bilasizlar, tizzada eng ko'p uchraydigan ikkita holat bo'ladi va buni biz ajratilgan holatini, ikkalasini farqini yuqoridagi videolarda ko'rsatganmiz. Ya'ni bittasi artrit holati, tizzani yallig'lanish kasalligi. Ikkinchi holat bu artroz holati, ya'ni osteoartroz, gonartroz, tizzani xalq tili bilan aytganda yemirilish holati. Endi artroz holatiga biz baho berganmiz. Artroz holati ko'pincha tizza harakatga kelganda, ya'ni siz o'sha tizzani nagruzka qilgan paytingiz, ya'ni yurgan paytingizda og'riqlar bo'lishi bu artroz holati va menisklarni jarohati yo bo'lmasa o'sha mushaklarda miofascial sindrom holati, o'sha yerdagi paylardagi o'zgarish holatlarida nagruzka paytida og'riq beradigan holatlar deganmiz. Endi kechasida og'riqni kuchayadigan holat bu artrit holati. Ya'ni artrit bo'lganda nima bo'ladi? Artrit hammaga ma'lum, bu tizzani yallig'lanish, ya'ni vaspaleniya bo'ladigan holat. Bu yallig'lanish holatiga tizzadagi qizarishlar, shishlar yo bo'lmasa qanaqadir tizzani ichi bir nima tiqilib turganday, bir nima borday bo'lib turishi, ya'ni shishgan holatni inson tanasida sezishi, mana bu artrit holati deyiladi. Bilasizlar, artritni bir nechta turi bor. Buni endi agar fanda o'rganadigan bo'ladigan bo'lsak, statistika ko'ra artritni 100 dan ortiq turi bor. Shunga 100 dan ortiq turidan eng ko'p uchraydigan artritlar bor. Bir boshidan sanab o'tamiz. Birinchisi bu revmatizm holati. Ya'ni juda ko'pchilikni bezovta qiladigan revmatizm kasalligi. Ikkinchi holat revmatoidni artrit degan holat. Ya'ni rema faktori bor holat, bu artrit holati. Uchinchisi, yana bu ham oxirgi paytlar ko'payib ketdi, podagritskiy artrit deyiladi. Ya'ni podagra bo'ladigan. Bu holatda ko'pincha oyoqda boshlang'ich bosh barmog'ini atrofida shish paydo bo'lishi. Podagrada birinchi belgilardan bittasi o'sha shish paydo bo'ladi va qon tahlilida mochevaya kislota deydi, o'shani ko'payib ketish holati bo'ladi. Bu reaktivni artrit degan holatlari bor. Bu eng ko'p uchraydigan. Bular artritlarning ichida juda ham ko'p uchraydi. Ya'ni revmatizmdan keyingi aksariyat holatlarda bo'ladigan bu reaktivni artrit holati. Endi artrit deganimizda aytdik, tizzani yallig'lanishi. Ya'ni buni bir nechta turlarga bo'lish mumkin. Ya'ni autoimmunniy kasalliklar, o'sha revmatizm, revmatoidni artrit, poliartrit, podagritskiy artrit bu autoimmunniy kasallik. Autoimmunniy degani organizmda immunitet, sizning immunitet, ya'ni sizning himoyangiz ma'lum bir sabablarga ko'ra o'zini antitela ishlab chiqib, o'sha tizzani hujayralariga nisbatan hujum uyushtiradi. Ya'ni tanani o'zini hujayralariga hujum uyushtirib, shuni hisobidan yallig'lantirib yuboradi. Mana bu autoimmunniy kasallik deyiladi. Va bundan tashqari istisno bo'ladigan holat bu infeksion xarakterda uchraydigan artritlar. Ya'ni bular eng ko'p uchraydigani bu reaktivni artritlar. Reaktivni artritlarda siz gripp bo'lasiz, yo bo'lmasa shamollaysiz, qanaqadir organizmda yallig'lanish, butun tanada bo'ladigan yallig'lanish ketadi-yu, bu biriktiruvchi to'qimani yallig'lanishni boshlaydi. Ya'ni biriktiruvchi to'qima, tizzamizning strukturasi bu biriktiruvchi to'qimadan iborat va o'sha tizza yallig'lanadi, vaspaleniya bo'ladi. Mana bu reaktivni artritlar holatiga kiradi. Artritlarni agar bu bitta bo'g'imda uchrasa, bitta tizzangizda, bitta yelkangizda uchraydigan bo'lsa, bu monoartrit deyiladi, ya'ni bitta holat bo'ladigan bo'lsa. Agar ko'pgina bo'g'imlarni birdaniga shikastlaydigan bo'lsa, bu poliartrit deyiladi. Xuddi shunday monoartrit bu barcha artritlarga xos, ya'ni revmatizmga, revmatoidni artritga, podagritskiy artritga va poliartrit kasalligi ham, ya'ni barcha bo'g'imlarda birdaniga jarohatlanishi ham bu o'sha yuqorida aytgan artritlarning hammasiga xos. Mono bo'lsa bu bitta sohani yallig'lanishi,
Poliya bo'lsa ko'p bo'g'imlarda yallig'lanishi, bir nechta bo'g'imlarda birdaniga yallig'lanishi poliartrit kasalligi deyiladi. Endi ikkalasini, ya'ni artroz bilan artritni farqlab olishimiz uchun artrit biz aytdik, kechirasizlar, artrozda aytdik, harakat paytida og'riq nagruzka paytida kuchayadi. Artritda nabarot, teskarisi, siz dam olgan paytingizda, ya'ni uyquga ketgan paytingizda yo bo'lmasa uzoq vaqt harakat qilmasdan yotgan paytingizda o'sha yallig'langan bo'g'imni strukturasi, u yerda qon aylanishining buzilishi natijasida sizda kechalari bezovtaliklar bo'ladi. Ana shuning uchun ham kechasi og'riydigan og'riqlar bu artritlarga xos og'riqlar deyiladi va bu barcha yoshdagi bemorlarda uchraydi. Bu yosh bolalarda ham uchraydi, yoshi o'rta insonlarda ham uchraydi va yoshi keksa insonlarda ham uchraydi. Artroz holatiga keladigan bo'lsak, artroz holati bu ko'pincha 45-50 yoshdan keyingi bemorlarda, ya'ni organizmda естественный, ya'ni tabiiy usulda o'sha qon aylanishining buzilishi, yosh o'tgan sari tanani ma'lum bir strukturalarda bo'ladigan yoshga nisbatan degenerativniy o'zgarishlar deymiz, o'sha o'zgarishlar tufayli yuzaga keladigan holatlar bu artroz holatlariga tegishli bo'ladi. Shuning uchun artrit bo'lgan insonlar salgina harakat qilib, yo'lmasa ertalab uyqudan turgan paytda bo'g'imlari bir tortishgan, shishgan holatlarda bo'ladi. Ozgina harakat qilib, ro'zg'orga yoqqa yurib, kunduzi harakatga kirib ketgan paytda bu og'riqlar o'z-o'zidan sekinlaydi. Yana kechasi bilan bemor to'shakka yotgan paytda kechasi bilan o'sha bo'g'imlarda yallig'lanish prosesslarining yig'ilishini oqibatida bu narsa kechasiga og'riq berib boshlaydi. Shuning uchun o'rtoqlar, bu yerda shu narsani tushunib olishlaringizni xohlardim. Agar sizda kechalari bo'ladigan og'riq bo'ladigan bo'lsa, kechalarda og'riqlardan bezovta bo'layotgan bo'lsangiz va bu og'riqlar siz kunduzi yurgan paytingizda yoki harakat qilib yurgan paytingizda tarqalib sizni uncha bezovta qilmayotgan bo'lsa, bu 100% artrit holati. Agar sizni kechalari hech narsa bezovta qilmasa, ya'ni harakat qilmagan paytingiz hech narsa bezovta qilmaydi, qachonki siz harakatga tushgan paytingiz, bir ishni qilaman degan paytingiz yo oddiy yuraman degan paytingizda og'riqlaringiz kuchayadigan bo'lsa, bu sizni artroz holatlaringiz. Praktikada afsuski bitta artroz отдельно uchramaydi, juda kamdan kam holatlar yaqqol artrozni o'zi uchraydi. Ko'pgina holatlarda bemorlar qabulga kelgan paytda biz ularni bo'g'imlarini tekshirib ko'rganimizda artroz bilan keldim degan bemorlarda ham agar remofaktorlarini, ya'ni qon tahlillarini tekshirib ko'rganimizda, u yerda remofaktorlarda natijasida o'sha C reaktivniy oqsil deymiz, remofaktor deymiz, antistreptolizin degan oqsil deymiz. Mana bu laboratoriya analizlarda ko'tarilib ketishi, soyini baland bo'lishi, mana bunaqa holatlar kompleks birgalikda uchrayapti. Shuning uchun ham bitta bemorda ham artrit ham artroz qo'yildimi, demak lecheniya ham artritga nisbatan lecheniya qilinadi va artrozga nisbatan lecheniya qilinadi. Davolashga keladigan bo'lsak, artritlar bu har doim nesteroidni protivospolitsilni deymiz, o'sha NPVS tabletkalari bilan birgalikda kompleks ravishda lecheniya qilinadigan bo'lsa agar, artroz holati ko'pincha mashqlar bilan, ya'ni o'sha tizza bo'g'im bo'ladimi, boshqa bo'g'imni oziqlantiruvchi strukturalarda davolash yo'llari bilan, ya'ni fizioterapiya bo'ladimi, LFK bo'ladimi, upражнениялар bo'ladimi, mana bu usullarda davolashga qaratiladi. Shu uchun o'rtoqlar, yana bir marta tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Artroz bu harakatdagi og'riqlar, artrit bu pokoyda, ya'ni tinch turgan paytdagi og'riqlar. Mana shu narsani sizlarga yetkazmoqchi edim. Endi o'rtoqlar, bularni lecheniyasini ko'pgina bemorlarimizdan savollar keladi. Artrit holatlarida aslida revmatolog degan mutaxassislarimiz bor, ya'ni vrachlarimiz bor. Artrit holatlarida agar sizni bo'g'imlaringiz shishayotgan bo'lsa, qizarishlar bo'ladigan bo'lsa, mana bu holatlarda siz revmatologga borasiz. Revmatologni asosiy yo'nalishi, ya'ni sizda qon tahlillaringizni o'rganib chiqib, sizni holatingizga taktika lecheniyalarni revmatolog vrachlarimiz bajaradi. Artroz holatlari bo'ladigan bo'lsa, artroz holatlarini bu travmatolog ortoped davolaydi.
osteopat, kineziolog, kim o'sha bo'g'im strukturasi bilan ishlaydigan mutaxassislar barchasini qo'lidan keladi bu narsani davolash. Ya'ni biz agar siz shu narsalardan qiynalib turgan holatingiz bo'lsa, ikkilanishlar bo'lsa, biz har doim boshqa videoroliklarda ham aytganmiz, bitta tizzalaringizni MRT qilasizlar. MRT qilgandan keyin bitta remoproba degan analiz topshirasizlar. O'sha MRT plyonkasini, zaключениясini, remoproba tahlilini bizga jo'natasiz. Biz quyidagi raqamlarda Telegram kanallarimiz bor. O'sha yerda sizni bir sutkada bir marta siz jo'natgan qog'ozlaringizni, ortiqchasi kerak emas, bir oydan o'tmagan tekshiruv bo'lishi kerak. Qog'ozlarni jo'natasiz, biz o'rganib chiqamiz. Agar bizni usullarimizda yordam bera oladigan holatlar bo'lsa, albatta bir sutkani ichida sizga javob qaytaramiz. Agar bu revmatologlar davolaydigan holatlar bo'lsa, yo revmatologga, yo travmatologga ko'rinishingizni tavsiya berib qolamiz.